Er xotin rozlashadi. Enasinikiga ketib qo'ygan. Er borib olib kelgani kibri yo'l qo'ymaydi. Xotin bolalar bilan eshikka borib olgan, tinmay bu tomonga yaxshi emas gaplarni boshidan quyadi. Ikkala tomonda ham qarindoshlaridan esli shaytoniy maslahatlar chiqib turadi. 10 kun, 20 kun o'tganda er ham, xotin ham burniga suv kirdi. Lekin biri kelgani, biri borgani kibr yo'l qo'ymaydi. O'rtada jarlik nima bo'ladi? Shunda bitta odam o'rtaga tushadi. Keladi, kuyoviga nasihat qiladi. Ko'ndirgan bo'ladi. O'zi zo'rg'a turib qaytaryapmiz. Kelin tomonga boradi. Uradi ham ko'ndiradi, nasihat qiladi, Allohni eslatadi. Shu o'rtada bolalar sarson bo'layotdi. Kelinni o'zi olib kelib, boshqasiga solib, olib kelib boshqasini tushirib qo'ydi. Ana xursandchilik. Ana xursandchilik. Kim xursand? Bolalar xursand. Biron marta qilganmanmi shunaqa ishni deydi. Yo'q, biz ajratib olishlikka maslahat beramiz. Yig'ishlar anaqani deymiz. Yig'ishda boshdan yo'q qilgani yaxshi deydi.